Bana dostlar hayatta sol özenden çıkıp gitti. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana daryo yana suv toshib ketdi. Nihoyatda suv toshib ketdi do'stlar. Suv ancha yuqorilashib ketdi mana keyingi kunda do'stlar. Amadaryo quyisidagi do'stlarga albatta bu suv yetib borsa kerak deb o'ylayman. Aziz dostlar, nihoyatda suv yuqorilashib ketdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana bugun juma kuni edi. Hammalaringizga xayrli juma bo'lsin. Mana ko'rib turibsiz, Amudaryo suvi ancha yuqorilashib ketgan. Inshaalloh shu quyidagi do'stlarga ham shu suv yetib borsa kerak deb o'ylayman. Mana ikki bitta do'stimiz shu suvni bizga ko'rsating, suv qanaqa ko'payib ketdimi degan holatda shuni bizga aytuvdim. O'shancha videorolik qildimda.
Bitta dostumuz iltimos qildi, suvni ko'payib ketdimi, bizga suv kelmayapti, shu Xorazm Qoraqalpog'istondagi do'stlar. O'shaning uchun mana hozir bitta video rolik qildim. Mana suv do'stlar nihoyatda toshqin. Avval bir toshkanda o'shanga o'sha holatga yetdi bugun ham. Suv shunday ko'payib ketdi-da. Bu suv albatta agar imkon darajasida shu quyidagi do'stlarga yetib borsa kerak deb o'ylayman. Chunki suv nihoyatda o'zandan o'tib ketgan. Amdaryodagi suv nihoyatda toshqin holatda toshib ketdi-da suv. Mana shu quyidagi do'stlarimizdan iltimos qilishdi shu bir video rolik qilib shu suv qanaqa miqdori sizlarda deb. O'shaning uchun mana hozir o'sha video rolik qilib o'tiraman. Suv do'stim, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, suv nihoyatda ko'p. Bu suv albatta shu quyidagi suvsiz yerlarga albatta yetib borsa kerak deb o'ylayman. Chunki suv nihoyatda ko'p. Mana shu video rolikni ko'rib, o'zingiz ham xulosa chiqarishingiz mumkin. Mana bular baliq suzadigan, baliq tutadigan odamlar. Su nihoyatda tez. Suning shug'urdashi juda vahimali holatda keladi bizga. Chunki bizlarni ko'p yerlarimizni daryo yemirdi, o'shaning uchun odamga vahimali tuyuladi. Ozgina bordi qirg'oqqa chiqishga, ozgina. Bu av hayot manbai.